Инденим кием маркезы тақдим етеді. Izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Zo'r kech qoldim. Ker, ker. Ularga nima bo'lgan? Boya Timur xuddi shu ahvolda edi. Abbos, ahvoling yaxshimi? Yaxshimisan? Do'stim, kecha bir latifa eshitgandim. Xo'sh. Bugun yetib keldi, bugun tushundim. Bizga ham ayt, bir kulaylik. Qara. Xullas, bitta jinni jinnig'ondan qochib ketibdi. Undan keyin taksini aldadim, taksini aldadim deb ko'chada qarab baqirayotganmish. Xo'p. Keyin bitta sog'lom odam kelib, "Tinchlikmi? Kim aldadi?" desa, "Taksini aldadim." Nima qildingiz? To'xtatdim. Aeroportgacha nech bo'ldim desa, 30 ming debdi. Pulni berib qochib yordim dermish. Bugun kulmaysan, senga ham ertaga yetib keladi. Ertaga mazza qilib kulaman. Bittagina latifaga shunchalik kayfiyating ko'tarilib ketdimi? Yaxshi. Bugun mehmonni men chaqirganman, to'g'rimi? To'g'ri. Bugungi mehmonimiz kayfiyat bag'ishlaydi, shu uchun. Kayfiyat bag'ishlaydi? Azimjon. Bugungi mehmonimizga biz hujum qilishimiz kerak. Savollar tuzish kerak. Savollar bor. Tez gapirish kerak. Tez gapirish kerak? Tez gapirasiz? Chiqsa. Kiz ko'rsatdi. Va bugungi bizning mehmonimiz Ahror aka Qo'shmatov. Marhamat. Men xuddi o'sha yer yuzi qolmasa o'zimni bilgan o'sha sveler o'sha chaqmoq. Niyat qalbingizda muhabbat o'tini yoqmoq niyatiga keldim. Mana tumaning sizlari. Mana ular, mana ular, mana, mana. Assalomu alaykum. Marhamat. Marhamat. Joyingizga qarang, biz boshladik. Tez o'tiring. Tez bo'lish kerak. Xo'p. Yaxshimisiz? Xudolaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Boshlab oldik. Hamma ham o'zini qilar ishini qilsa-ya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abbosjon yaxshimisiz? Uylar yaxshimi? Ishlar joyidami? Rahmat, rahmat. O'z qanaqasiz? Juda ham yaxshi. Mana bu sizga sehrli choy, tez gapirib tomog'ingiz qurib qolsa agar. Qayerga? Bolalikka ham qaytaradigan choy. Bir savol. Bunchalik tez qanday qilib gapirasiz? Endi buni intervyularimda ko'p marotaba aytganman, bu meni DNKlarimda bor. Men shunaqa tug'ilganman deb aytsam bo'ladi. Sababi meni demak otam juda ham tez gapiradigan inson bo'lgan. Shuning uchun meni taniydiganlar, mahalladagilar, meni yoshligimdan biladiganlar hech ham hayron bo'lishmaydi. Bu seni gapirishing xolva, seni otang sendan ham tez gapiradi deyshadi. Bu meni qonimda bor. Men buni sababini aniqladim. Xo'sh, sizni qorningiz katta. Ha, nafas olib keyin chiqarib yuborasiz. Siz meni yoshligimda ko'rmagansiz. Yoshligimda qornim yo'q edi, bundan ham tez gapirardim. Bunday o'zingiz hayron bo'lgandirsiz, nega bunday to's to'polon bo'lib ketdi deb. Shunchaki biz sizni ijodingizni juda ham hurmat qilamiz. Yaxshi ko'ramiz. Juda ham xursandman. Sizlarni ko'rib zavqlanib ketyapman, shavqlanib ketyapman. Bolaligim esimga tushib ketyapti sizlarni ko'rib. Mazza qilaman yayramni. Yo'q, sizni ijodingizni hurmat qilganimizdan shu tahlil namoyish qilmoqchi edik, lekin o'xshamadi. Ha, bu birinchi marta emas, ko'pchilik harakat qiladi. Nega o'xshamaydi deydi? Mayli. Savollarga o'tsak ham bo'ladi. Sekin-sekin. Bilishimizcha mutaxassisligingiz rejissyorlik. 2011 yil Ko'rinmaslar filmini olgansiz. Olganman, film olganman. Unga ham 8 yil bo'ldi-da. Nega boshqa kino olmaysiz? Yo'q, bilasizmi, men o'zi hamma mana shu san'at sohasida qaysi bir janrga murojaat qilmay, menda ishyonkorlik tuyg'usi bor-da. Shu hech kim qilmagan narsani qilaman, hech kim o'xshata olmagan narsani o'xshataman deb qaysarligim bor ozgina. Aynan o'sha
ko'rinmaslar badiiy filmida ham qaysarligim juda qattiq meni demak ishga solgan. Men bironta bir taniqli san'atkorni u filmga olmaganman. Viloyatlarni aylanib teatrlarda kastinglar o'tkazib, noma'lum san'atkorlar bilan noma'lum janrda, ya'ni mistik janrda film suratga olganman. U yerdagi voqealar orasida o'sha paytda aynan rosa urf olgan, avj olgan sevgi muhabbati ham yo'q, qudandachilik ham yo'q, er xotinning urushi ham yo'q. U yerda mistik janr, yangi janrga qo'l urganman. Men bilasizmi, shu bitta film ham olsam, san'atda hamma sohasida nimadir ish qilgan bo'laman deb o'zimga oldingi maqsad qo'ygandim. O'sha maqsadimga erishdim, shuning uchun men yana boshlovchilikda davom etyapman. Olgan kinoingiz kechqurun meni tushlarimga kirib chiqardi-da. Kechqurun ko'rishga nima tavsiya qilaman? Rejissor bo'lgan. Rejissor bo'lganman. Men oldin o'sha QVZlarda rejissorlik qilardim. Men rejissorlik qilgan jamoalar demak, hattoki o'sha birinchi, ikkinchi o'rinlarni olishgan. Qaysi jamoalar? Bu endi o'sha Yangi Yulduzlar jamoasi. Agrar universiteti u demak, bir paytlar o'sha respublika chempionatida ikkinchi o'rinni olgan. O'zim ham ishtirokchi bo'lganman talabalik paytimda, o'zim ham QVZlarda ishtirok etganman. Teatrda ishlaganman. Tug'yon teatr studiyamiz bo'lardi. Ana shu teatr studiyada ham rejissor bo'lganman, ham aktyor bo'lganman. Buni ko'pchilik bilmaydi. Uzoq yillar radioda ishlaganman. Radioda ham rejissor sifatida radio kino degan bir joy sahifam bo'lardi. Sohibqiron Amir Temur hayot haqida 200 dan ortiq qismli radio kino ishlaganman. Bu qanaqadir ma'noda filmga teng. O'sha eshituvchilar, tinglovchilar nima deydi, bir hazil qilib gapirishadi. Senga bitta ekran yetishmayapti-da, qolgan hamma narsa bor. Bitta ekran bo'lsa bo'ldi. Haqiqiy filmga aylanadi deyishardi. Qilmagan ishim qolmagan, ochig'ini aytganda hamma san'at yo'nalishida barcha yo'nalishlarda o'zim sinab ko'rgan, hattoki payt kelganda vaqtida 98-yil 99-yil yillarda hattoki qo'shiq ham aytib ko'rganman. Tan olaman, mana shu janrlar orasida eng haligi yurishmagani bu she'r yozish bo'lgan, ijod yo'nalishida. Mana she'r yozishda unchalik o'xshamaydi-da, qofiyasi kelsa ma'nosi qochib ketadi, ma'nosi kelsa qofiyasi qochib ketadi. Xullas kalom dog'dan bog'dan. Bitta she'r yozish qo'limdan kelmagan, qolgan hammasini qilganman. Yozib ko'rmaganmisiz? Yozib ko'rganman. Endi misol uchun nima deydi, 18 kirmagan kim bor deydi, o'sha maktab bitirish arafasida muhabbat meni nima zaharlagan paytda o'zimcha she'rlar yozganman, lekin o'ylandim ularni she'r deb. Ana meni mana bu yerdagi savollar. Albatta, sizlarning boshingizga tushadi. Endi muhabbat deganingizda nimani nazarda tutdingiz? Endi to'g'ri, misol uchun zaharlagan paytlar yana. Endi mana qarang, men hozir ko'pchilik yoshlarga, o'smirlarga, talaba yoshlarga qiziq bo'ladigan bir gap aytmoqchiman. Ular o'sha maktabdagi davrdagi yoki talabalik davrdagi sevgini sevgi deb o'ylashadi. Lekin aslida u sevgi emas. U havas bo'ladi. Haqiqiy sevgi yoshi ulg'aygandan keyin keladi. Tushunarli. Demak, hali sizlarga erta. Ahror aka, hozir kunda ijodga dam berdingizmi yoki men sizni telegram orqali ko'rmayapmanmi? Gapingizda jon bor, men ozgina tanaffus oldim, chunki mundoq orqaga qarasam 6 yil davomida tinimsiz syomkalarga qatnashibman. 6 yil davomida har hafta 2tadan 3tadan syomkalarda ishtirok etganman. Ochig'ini aytganda ham ruhan ham jismonan ozgina charchab qoldim. Ijodkor ozgina tanaffus olib turish kerak ba'zida. Hozir tanaffus olganman, lekin bu tanaffus uzoqqa cho'zilmaydi. Demak, yaqin orada yana katta ijodga shoqimiz kalla bilan. Zo'rchi telekanalida Amerika ninzalari degan ko'rsatuvda o'zing sharhlamoqdasiz. Demak, dublyaj qilyapman. Ko'rsatuv qanday bo'lyapti? Bilasizmi, bu juda ham qiziqarli bo'ldi. Meni sinov tariqasida taklif qilishgan ekan. Bordimda endi birdaniga o'sha gapiradigan tempimda boshladim. Rejissoram, muharriram hamma ko'zi katta-katta bo'lib, "Bo'ldi, bo'ldi, siz o'tdingiz, bo'ldi, boshqalarni tekshirib ko'rmaymiz. Yozamiz", deyishdi. O'sha yozvorishdi. Yozvorishdi. Hattoki shunaqa bo'libdiki, o'sha casting hozircha sinov tariqasida deb yozilgan ko'rsatuvimiz efirbob bo'lib tayyor bo'lib turgan ekan. Efirga mos ekan, efirga berib yuborishdi. Mana shunaqa maza qilib ko'rdingda. Rahmat, rahmat. Salomat bo'linglar, salomat. Ahror aka, rejissyor bo'lish osonmi yoki teleboshlovchi? Qaysi birdan elga tanish mumkin? Masalan, men sizni mana shu imkon shou ko'rsatuv orqali tanib, muxlisga aylanganman. Endi bilasizmi, rejissyorlik shunaqa narsaki, siz kimnidir mashhur qilib maza qilasiz. Siz aktyoringizni mashhur qilasiz, boshlovchingizni mashhur qilasiz, ana shu bilan rohatlanasiz, o'zingiz maza qilasiz, sizni hech kim tanimaydi, lekin siz baribir g'ururlanasiz, mana shu meni mahsulotim, meni ijodim deb. Bu gapingiz bilan siz o'zingizni ham mashhur qilmoqchi bo'lib ko'rsatuvlarga chiqqan. O'zim demak mashhur qilishga harakat qilganman. Men qaysi ko'rsatuvda ishlamay, albatta o'sha rejissurasiga alohida o'zim e'tibor berardim. Men boshlovchi emas, rejissorlik kimdir qilsin demasdim. O'sha musiqalarni o'zim topardim, o'sha sahna joylashuvlariga ham o'zim fikrlarimni aytardim. Xullas, har bir ko'rsatuvimda 70%gacha rejissorlik ishim bor deb qo'rqmasdan ayta olaman. Qaysi birini mashaqqat og'irroq? Endi albatta rejissorlikni ish qiyinroq, chunki u hamma uchun o'ylash kerak, operator uchun ham o'ylash kerak, u yerdagi o'sha boshlovchi uchun ham o'ylash kerak. Butun jamoani boshqarish, xatolarni to'g'rilash kerak. Boshlovchi bo'lish har qalay osonroq. Sizga yana bir savol, endi bolaligim podshohligim degan gap bor. Eng tushunarlisi mumkinroq savollar berish.
نیگه سیچ کن خم کورس دوره یا پول کیت کن دیوایگ بلاس ما تورلی چی جواب بری ما تورلی چه تما خم کورس تو اونو اوزن عمر بولاده ما اوزم نه جدیم بختیار انسان دخواست لیمان سبب بر پایت تو ازده اشت تیلی کانال ده کورس تو تیار لگم من بو یاشلر کانال ده امکان شو بسه نوا کانال ده نوا شو بسه بالا جان کانال ده بلاغان بالا جان دیگه کورس تو اونیا ما برادرم مونه قطیم تون چم چه باش لیو چم چم چه ایجاد کرد کوتاه میدم مونه آغر لگی نه لگم اش پایت تو ازم نه کارگر دبی خم تاب که من مخلص دارن کارسایلر آکسلر اولارن بر مخته اولار دیم ازم من یه از گینه یاردم بیرون این ده آتش نه تمام من ازم چه خیال کلمه من خساب کتاب میوه چه هر بار کورس تو اون ازون عمر بار کایس بر دو آلتای کایس بر دو بریل من اتالیگو شاد دی همه تنگیان این کارش رو کورس تو اون من نر بارسه ازاق بنن آلتای گیت سکیره عمر دبولی گندم لیکن بو کورس تو اون 20 سال دوام داره وارد 20 سال ازم هم آتش بود درجه آمالش کیچینه بو کدر ازون کیچینه اول مگندم لیکن قبل اسم خالیم دوام میترسم بولارد خودم هم مخلص در کوچه کوید ایجاد نمیکنم که توخت کویدیز مزاقلر دی کورار دیک شونو ایلوج بوز زورت دیدیم شونو قید دادن تکلیه نیگه مرد تکلیه ده ایجاد شده لیکن ایجاد کار سفته ما اوزم بیت نزدن قایت قایت قلورش تن زیری کردم چونکه بز اشیم از بولاسله یانگلیک هر دوم یانگلیک کاش کشیده نه ما لر دریار اتش کرک شونو چون کورس تو یکول دادم و حاضر نبات کورس تو لرن تر لب خد نشکن کورس تو لرن گزیده دقیق بر اوزم گزیده جدیم یا قدر نواشو میم کشو این دخار بر من گیا قدر چونکه خار بر اوزم فرزندم این دو تماشی بیله خم اصلا خار خل قبول کش لرم ممکن لیکن میانش خم اصلا جدیم قدر من آخر راکی خواست یانگلیک دیابسیز لیکن منش خواست ایت بود که کورس تو لرن گز آرزو دخار دوم برخی یونرشی دی چخلت با شو تیز گپرس نیگه یانگلیک باش که بو یا این دو نمی دیده هر بار کورس تو ده بار یانگلیک صبر نده مثلا من تیز گپر گرم هر دوم کورس کن لیکن من خواست آمریکی نینزلر بر بر که قلقار شو سن شرق لیاب بار یه نزاع قلم شد و قلق آب ریاض است دیمای بو یونرشی اسکر میده یا بلس من این اینم تیز گپر گرم چون یکش کورس شده می خواد تا که اکسپریمنت طرز ده نو کانال ده موسیقی چه خانه دیگه کورس تو نسیکن آبار کردم سلام علیکم ایفیلد موسیقی چه خانه دیگه نم کورس تو اوزن دیمای افکت نبیار بادم اشته کورس تو دیگه کورس تو یا پلیپ کیت آدم لر کیش نکی من بدم کی من نمیدی آمریکا کاش کلاشیم کی ریماس من گه اشته خدا تو من نبیار لی اقتدار آن شخص دارم خالق نمایش کلاشیم کی ریماس نرسه خالق مخلص سرگی معقوله شو مبادا ساعت چند کی شاگرد من هستی مبادا مس البته غایبی شاگرد من ما اولان کورس تو لرن کور کات بگم من خواستم کنده سلی گفته که موسیله ساعت شریف خاک دمی خم شده فکر دیدم دب کور آردم کوچیلی گذاشتم بیت سوزد چی مرتش لرز خیر نه ارگانی هستم میان اینا منش نیستن ساعت شریف تو ارگانی همان چونکی اولار کن اولار زکل اولار کورس تو دو باش رو چی کلار دن و چی این شرط ما ما دو چی مرتش ایتالی اش جوانی کتر آردم خشم ایتالی گل دم اش نه اوگر لگن من سمن بولد استادم خیال لگن کورس تو اولار اینگی سید خیبر اوزم اینگی جدیم یا قدر خمس یا قدر خمس اوزم فرزندم اوزم چون جدیم قدر لیند قایس بر یقار را قایس بر ریتینگ پس را منو مخلص در خلق شده لیکن میان چون ایفیرلارم هر بیتاس من چون جدیم قدر لی. ایش خیلی بر بردن اجرت میم. باش لو چی بولش آسامه یا کی قیمه؟ کندی مشقت لر بار از گیرش. این دو بلس ما بو هر بر ایجاد کار کندی یانداش شگه باقلک. کیم در باش لو چیلی کی اش سطح کیلده می مثلاً اگر شو باش لو چیلی نک مسلا مشنا ک بقرب گپر مسلا مشنا ک تیز گپر مسلا کسل بو قلمه بو اختیارش. بودیم قیاس. غبار لرن چکی داده بعض بر بخوریم سورید آخر روی ک باش زار پیت می نمیدیو من مزه قلم انسام خیران بولیش. بو میانش اختیارش سالات کار بولیش ایجاد کار بولیش باش لو چیلی کلش شونی چون میگه چک نکین چیلی تقدیر میده ما کانچه بخوریم س وزم شنن کچه علمان سوز ما با دامس قرباز فیلم در رول اجرایید کن یش مومین بلن اکیو که ماست مثلا منش سوال جدیم ازر سال منطقی را سوال بلیگی خالی ایتیان که لیانارد داوینچی بلن لیانارد دی کابرین اکیو که در همین لاری کخل کو اینده سوال در قسم آزگر ترامز کب چلی انسان لار اوش انسان یخش ایس دیشه دیم البته بو این کو برلدگن سوال حتی که بعضی اوش امکان شو مایلی نواشو یا مایلی لیکن مثلا باز کینوست زور اوی نگن سیست براست بخیال با خلاما بازده چونکه او ایرگاش مومین با مخلیص بولده ایرگاش مومین با خطا نم جده وقشیم از حتی قرن داشتره ما داشت بشده قرن داشتره ما داشت بشده حتی که اکل همزان کون کنیم از خانه دب اونلار اگه اخرار منگه ایرگاش دی مراجع دسته خواده کیت اونم از جده بر کسی قرلی وضعیت بولده ایرگاش مومین با بنا بری کیلو چیلی آلده نداش مثلا قزلان ترمش کی بیردلر من دیمه تویده منو تکلیف کلدرم منم اولانو یانلارده بر این اکل ارسفت یانده تردم حتی که شو درجه دو اخشه دیکم نسکی بزو از اصل ده بربرمز اخشت بیمز بربرمز گه نمامز اخشیده دیمز بربرمز گه قرب لیکن آدم اشون چالی اخشه ترگن که اشون تویی گلید که آدم لی عداشم توی نده منگه بیر ورگن خالت لریم بود آنا جنگی چه بیرنس بوزینگی
shu darajada. O'shandan keyin men bu odamlar sal uzoqroq turadigan bo'ldim. Shu darajada odamlar bizni o'xshatishadi. Bundan xafa emasmiz. Juda xursandmiz bundan. Axir o'zingiz ikki tom suvdek o'xshaydigan odamni ko'rganmisiz hayotda? Endi bilasizmi, qaysi viloyatga borsam, o'sha konsertlarga, syomkalarga, to'y hashamlarga boradigan bo'lsam, albatta bitta odam top kelishadi. Mana senga o'xshaydigan odam deyshadi. Lekin ularni orasida eng o'xshaydigani Jizzaxda bor ekan. Ularning kasbi qassob ekan. U juda tanishuv. Sizga bo'lmaydimi? Tanishuv jarayonimiz ham juda qiziq bo'lgan. Avtomobilda shoshib qaysidir joyga syomkaga ketayotgandik, bitta mashina orqamizdan quvib kelyapti. To'xta, to'xta deydi, muxlislardan bittasi bo'lsa kerak deb o'ylab, shunda qarasam o'zim o'tiribman. Ne rulda. Qo'rqib ketdim. Qo'rqqaningiz. To'xtadik, birga suratlarga tushdik, o'shada tanishdik. U yigit qassobchilik mashg'ulotlariga juda ham o'xshaymiz. O'xshaydigan odamlar ko'p, juda ham ko'p. Tushunarli. Agar o'zingizga nima deydi, ko'pga insonni ko'rib qolsangiz, u bilan boshlovchilik qilasizmi? Unda ham boshlovchilik qobiliyati bo'lsa, albatta, albatta. Mazza qilib yura borgan bo'lardim. Juda ko'p yangiliklar qilsa bo'ladi. Ya, nima deydi, egzak show degan bir shoular chiqarib yubordik. Qo'shmatligi ikki tom suvdek o'xshaydiganlar, boshlovchilik qila oladiganlar bemalol bizni Telegram manzillarimizga rasmlaringizni joylashtiring. Tekindan tekinga boshlovchi bo'lib ketasiz. O'sha qassobni gapirib rohanlar sizga o'xsharkanmi yoki umuman boshqachami? Yo, albatta, endi bilasiz, qassoblar qanaqa bo'ladi? Ular og'ir, bosiq. Bo'lishadi. Yo'q, unaqa tez gapirmasangiz, sekin gapirak. Agar menga o'xshab tez gapiradigan bo'lganda, allaqachon men uni shu biznesga tortib ketgan bo'lardim. Demak, nutqari u darajada emas endi, lekin zo'r qasob deyishdi. Endi boshlovchi degan adabiy tilni juda ham yaxshi bilish kerak, to'g'rimi? Albatta. Hozir sizni shu boshlovchiligingizni sinab ko'raman. Xo'p. Do'ppi bilan do'ppini nima farqi bor? Xo'sh. Endi bilasizmi, do'ppi endi agar mundoq bir shevalarga ham e'tibor beradigan bo'lsak, do'ppi ikki xil bo'ladi. Bittasi kiyadigan do'ppi va mana demak, Surxondaryo, Qashqadaryo tomonlarda koptokni ham do'ppi deyishadi. Ye, qoyil. Ye, qoyil qoldingiz. Albatta, albatta. Endi bolalikka qaytsak ham bo'ladi, to'g'rimi, Abbos? To'ppa, to'g'ri. Endi bolalikka qaytamiz. Bolalikda nimalarni orzu qilgansiz? O, bolalar, bolalik paytimda bilasizmi, bolalar juda ham xayolparast bo'lganman, ochig'i. Hattoki sinfdoshlarim ham ustimdan kulishardi. O'zimcha bir har xil obrazlar yaratardim. Kutilmaganda sinfga kirib, assalomu alaykum xonimlar va janoblar. O, yoshligimda. Sinfdoshlarimga murojaat qilardim. Ba'zida demak, bir qanaqadir bir kelinglar, mana bu spektaklni qo'yaylik yoki bo'lmasa mana bu intermediyani qo'yaylik deb o'zim bosh bo'lardim. Hamma bayramlarda chiqardim. Lekin o'qishim ham yaxshi bo'lgan, shu narsani aytib qo'ymoqchiman. Ko'pchilik o'ylaydiki, siz o'sha paytda ham shu tadbir yurgan ekansiz, bayram san'at bayrami, yo'q, baholarim yaxshi bo'lgan. Men demak, o'sha uzoq yillar haligi bolalarni orasida starosta bo'lganman. Hozir qanaqa deyishadi, sinf sardori deyishadi. Juda yaxshi o'qiganman, chiroyli o'qiganman, baholarim ham 5 baholarga boy bo'lgan. Endi achinadigan tomonlarim ham bor. Masalan, o'sha paytda men ingliz tiliga ko'p e'tibor bermaganman, masalan, menga nima kerak chet tili deb o'sha paytda biroz e'tiborsizlik qilganman, lekin mana hozir o'shani afsuslanaman. Sababi juda ko'p takliflar bo'lgan, men o'sha imidjim, oborish stilimni ko'rib turib, o'sha Moskvadan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, hattoki o'sha Amerikadagi o'zbek telekanallaridan ham takliflar tushgan, ishga taklif qilishgan. Ana o'sha yerda til bilmasligim ozgina demak menga pand. Kechdan ko'ra kech degan gap bor. Nega o'rganmagansiz? Mana hozir xohlagan imkoniyatlar qolsangiz, uyingizga kelib o'rgatib, xolisiz bor borganasiz. Harakat qilaman, harakat qilaman. Endi baribir yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan anaqa deyishadi-yu, o'shaning uchun yozuv naqsh deyishadi. Shuning uchun men hozir meni tomosha qilib turgan bolajonlarga murojaat qilmoqchiman. Bu fan menga kerak emas, bu fan menga kerak emas degan gapni umuman o'ylamaslik kerak. Kerak bo'lar ekan. 40 ga kirganingizda ham, 30 ga kirganingizda ham, 50 ga kirganingizda ham, tuh, maktabda yaxshi o'qigan. Hozirgi bolalarga jismoniy tarbiya kerak. Avvalroq qolasiz. Bolaga, bola voyaga yetib, 7 kun so'ng bo'lishda ustozning o'rni qanchalik deb o'ylaysiz? Endi bilasizmi, ustozlar yaxshi bo'lsa, bu o'sha bolani baxti. Endi o'qituvchilar ham har xil bo'lar ekan. Kimdir misol uchun shunchaki ishga kelib ketadiganlar bor. Yuragini berib, bolalarga mehrini berib, borni o'rgatib, qalbida, yuragida qoladigan, demak, o'qituvchilar bor. Albatta, ustozning o'rni alohida. Ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'aradi degan gap bejiz emas. Mayli, agar ustozni yo'nalishi yoqmasa ham, misol uchun yo'nalishi qanaqadir ma'noda eskirgan deb o'ylasam, endi yoshlarda shunaqa ko'p fikr bo'ladi-da baribir. Endi bular yo'l eskirdi deb baribir, men nimadir yangilik qilishim kerak degan fikr bo'lsa ham, baribir ustozdan odob axloqni o'rganish kerak. Bari. Tushunarli. Mana shu sinfdoshlaringiz bilan, ustozlaringiz bilan hozir ham o'tirib turasizmi, hali gap degan narsa bor-ku.
O'tirishlar bo'ladimi? Endi bitta narsani aytaman, sinfdoshlarim bilan biz juda ko'p ko'risha olmaymiz. Ular o'zlari tez-tez yig'ilib turishadi, lekin aynan ular yig'iladigan kunga nimagadir menda doim yo konsert, yo syomka, yo qanaqadir katta bir tadbirlar bo'ladi, juda kam qatnashaman, mendan xafa bo'lishadi. Lekin to'y hashamlarga yo'qlab turishsa, to'y hashamlarga ham imkon qadar boraman-u, lekin u yerda ham boshlovchilik meni kutib turgan bo'ladi. Qo'limga mikrofon tushganda men sinfdoshlarim bilan shuni yana gaplasha olmayman, bitta stolda o'tirib, xizmat qilib rasmga tushib qaytib kelaman. Sinfdoshlarim hammasini hurmat qilaman. Hozir meni ko'rib turishgan bo'lsa, hammalarga salom. Uchrashuvga kela olmaganmiz ham uzr, mana televizor orqali uzr so'rayapman. Azimjon, yo'q. Uchrashgan joyimizni qara. Tog' bilan uchrashmaydi, lekin Azimjon bilan Timur endi nimda uchrashadi? Azimjon, do'st, do'st. Kim tanlashda biladi? Indenim. Siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Maktabda eng yomon ko'rgan faningiz qaysi bo'lgan va eng yaxshi o'rganingiz? To'g'ri. Endi men aytayapman-ku, maktabda qariyb hamma fanlardan yaxshi o'qiganman. To'g'ri, endi har qanday yaxshi o'qiydigan o'quvchi ham o'zini yaxshi ko'rgan fani bo'ladi. Meni yaxshi ko'rgan fanlarim, demak, bir emas edi. Men tarixni yaxshi ko'rardim, adabiyotni yaxshi ko'rardim, geografiyani yaxshi ko'rardim. Endi to'g'ri, ozgina qiynaladigan fanlarim ham bo'lgan, bu ximiya, matematika, aniq fanlardan. Aniq fanlardan biroz qiynalardim, lekin boshqa fanlardan, demak, ancha ildam edim, ancha yuqori qolarni olardim. Hattoki fan olimpiadalariga ham borganman. O'sha musobaqalarda ham omadim kelardi. O'sha ikkita maktab o'rtasida masalan, aynan fanlar bo'yicha musobaqa bo'ladigan bo'lsa, o'sha hal qiluvchi momentda men to'g'ri javobni aytib, g'alaba olib kelgan paytlar ko'rdim. Axir hozir aytdingiz, masalan, sinfdoshlar to'y marosimlariga chaqirib boshlovchi qilishadi deb. Shunday vaziyat bo'lgan, siz nafaqat teleboshlovchi, balki to'ylarda ham xizmat qilasiz. Ha. O'shanday vaziyatlarda masalan, kuyovni, o'rtog'i, kelin dugonasiga so'z berasiz-ku? Xo'sh. Tez gapirganingizdan tushunmay qolgan, angla olmay qolgan vaziyatlar bo'lganmi? Qiziqarli voqea aytib bering. Endi qiziqarli voqealar bo'lgan, lekin bilasizmi, menga ko'pchilik aytadi, siz tez gapirasiz. Bizga yoqadigan tomoni shundaki, siz aniq gapirasiz deyishadi. Mana shu bilan har bitta so'zga urg'u berib, keyin har bitta harfni to'g'ri chiqarishga, to'g'ri talaffuz qilishga harakat qilaman. Tushunmay qoladigan vaziyatlar juda ham kamdan-kam bo'ladi. Odatda kulib olishadi ko'pincha. Kulib olib, beixtiyor o'sha televizorda ko'rgan holatidagi vaziyatdagi so'zlarni aytsangiz, ular kulib olishadi. Masalan, shu so'z berishdan oldin ham tayyormisiz? Boshladik desam, kulib ko'tarilib, u ham gapini yo'qotib qo'yib kulgan paytlari bo'lgan. Endi qiziqarli voqealar juda ham ko'p bo'lgan. Endi keling, men to'yda emas, men radioda bo'lgan qiziqarli voqeani gapirib beraydi. Bu meni birinchi efirim edi. Birinchi efirim, birinchi marta meni o'sha meni tavsiya qilishgan zo'r anaqa boshlovchi radioga olinglar shuni. Yoshlar kanaliga taklif qilishdi, yoshlar kanalida. Endi u paytda bu ancha yil oldingi gapdi. U payt yosh katta insonlar juda ko'p edi o'tdi. O'zbekiston xalq artistlari ishlardi, O'zbekiston xalq yozuvchilari ishlashardi. Unaqa yosh emasdi komanda u paytda. Boshqa solidli odamlar ishlardi. Endi ichida eng yoshi menman, meni taklif qilishdi. Endi radio dagi jarayonni tasavvur qiling. U paytdagi Toshkentda gapiramiz. O'zbekistonda soat 15:00 deb shunaqa ravon oboriladigan payt, menga o'xshagan baqiroq tez gapiradigan boshlovchi hali yo'q. Musiqalar shunaqa tan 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 taradara daradan tan tan deb spokoyno oboradigan paytda, men endi o'zimni mini disklarim bilan keldim. O'sha paytda mini disklar bo'ldi edi. O'zim musiqam berdim, ular hayron bo'lishdi. Suxandonam, boshlovchi ham o'zini musiqasi bilan keladim. Xullas, musiqani qo'yishdi. Endi bu yoqda rejissor bor, yonida yana kimlardir gaplashib o'tirishdi endi pult ko'tarib. Men boshladim-ku, xuddi boyaginaqa. Ha-ha, men xuddi o'sha yeringizda qolmasa og'zing yetmagan go'sha baqirish boshlovdim. Rejissor o'rnidan turib ketib qoldi. Pultni yoqa tortadi, bu yoqa tortadi, to'polon bo'lib ketdi. Qo'shni studiyada yoqda mashal radiosi bor edi o'sha paytda Toshkent kanali bor. U yerdagi odamlar yugurib chiqdi, nima bo'ldi? Nimadir yonib ketdimi, nimadir portlab ketdimi? Hamma studiyaga kirib olgan, men efir olib borishimni tomosha qilishyapti, lekin rejissor bilan uni yonida turgan odam nimagadir e'tibor bermayapti-da menga. Pultlarni manda qiladi, bunda qiladi, bunda qiladi, tushunmaydi, boshini ishlaydi. Men efir olib boryapman, qiychuv baqir chaqir. Oxiri, demak, rejissor joyida qoldi-yu, o'sha injener, video injener deyishadi, o'sha injener kirib keldi-da, "Voy, menga qara" dedi, "To'xta bo'ldi, gapirma" dedi. "Gapiring, gapi bitta sen efir ketgan yo'q" dedi. "Voy, nimaga aytsam, o'sha ha-ha" degan paytda mikrofonni kuydirib qo'ygan ekan, men juda baland turgan ekan, men o'zimcha bir 10 minut efir olibman, mana butun O'zbekiston eshityapti-da. Mikrofon kuyib qolgan ekan, efir ketmagan ekan, shunaqa. O'zimcha chala yarim efir olib borgan bo'ldim, tashqariga chiqdim, tashqariga chiqsam, endi aytdim-ku, paytda yosh katta diktorlar suhbat
xonadonlar, shunaqa odamlar ishlarida hammasi menga g'alati qarab turishdi. Keyin boshlash tanqidda, sen nega baqirasan? Sen stadiondamisan? Sen futbol chaqiribsanmi? Unaqa baqirmagansan. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi deb ularni orasidan chiqdim, lekin baribir o'zim fikrimdan qaytmaganman. Mana oxir-oqibat o'zi natijasini berdi, o'zimni muxlislarimga egaman, buni juda ham xursandman. Demak, sizni chaqmoq taxallusingizdan shundan qolib ketyapti. Xuddi shunday, o'sha efirga olib borgan paytimda, voy, bu bola chaqmoq ekan-ku degan bir ustozlarimizdan biri shu so'z aytgandan keyin shu taxallus menga yopishib qoldi, hamma chaqmoq chaqmoq deydigan bo'ldi. O'zingizga yoqadimi shu chaqmoq? Yoqadi, albatta, chaqmoq juda ham yorqin, juda ham shiddatli. Men ham efirlarni shunaqa boshlayman, menga yoqadi. Ustozlaringiz ham ko'nik qolishgandir. Ustozlarimdan boshda nasihat qilishdi, balki yo'nalishingni o'zgartirasan, bu qanaqadir baribir juda kutilmagan, juda bir beshta, lekin oxir-oqibat baribir ko'nishdi, rozi bo'lishdi, chunki muxlislar qanaqa qabul qilayotganini ko'rishganida, efirga chiqqanimdan keyin birdaniga xatlar kelish ko'paydi, SMSlar ko'paygan, reklamalar ko'paygan, shunga nuqtai nazardan qarab, demak bu o'zini zamonasini boshlayotgan ekan deb turib, ustozlar ham bo'ldi deb oq fotiha berishgan, mana shu yo'nalishda davom ettirganman. Ey, qoyil qolmasdan iloji yo'q. Axir aka, bizni ko'rsatuv kelgan mehmonlar bilan har doim bir o'yin o'tkazamiz. Ko'rsatuvimiz ananasiga aylanib qolgan ish. Ya'ni sahna ko'rinishi improvizatsiyaga bog'langan. Xo'p. Bugun sahna ko'rinishimiz mavzusi shuki, faraz qiling, men bilan Azmjon hamgin, sodda bolalardan, beg'am bolalardanmiz. Endi biz bu yerda o'tiribmiz. Qayersangiz, a yerda yong'in bo'lyapti, bir uy yonyapti. Siz kelib bizga aytyapsiz shuni. Faraz qiling, siz bizning do'stimiz yoki akamisiz. Aytyapsiz, lekin tez gapirasiz, chunki xuddi hayotdagidek. Xo'p. Va bizga qarab, qanday gapirishimizga qarab, nima qilib baribir ham o'sha qizni olib ketishingiz kerak. Tushunarli. Azimjon. Issiq ketyapman. Men sovuq qotib ketyapman. Sovuq. Yur futbol o'ynaylik. Yog'i bo'lyapti, yog'i bo'lyapti. Tezroq bo'linglar, yuringlar, bola yordam berib o'rnak, har kim chelak tash kerak, tezroq to'kish kerak. Ich bo'lsa bir qolmasa. Yonyapti. Katta yog'in. Bola yordam berib o'rnak, yuringlar. Kimdir pastga tushib, qo'ng'iroq qilsin, telefon ham ishlamayapti, hamma yoq kuyib ketyapti, tutab ketyapti. Yo'q, yonyapti degan gapingizni tushundim. Svet yo'q. Olov yonyapti. Olov. O'tiring. Yo'q, bolalar nimaga tushunmayapsizlar? Nariyoqda katta bir yong'in bo'lyapti. Yordam berish kerak, qutqarish kerak, narsalarni tashish kerak. Suv quyish kerak. Voy. 6-chi qavat, 6-chi qavat. Kim chiqadi? Ya qanaqa bolalarsizlar, yordam bersanglar bo'lmaydimi? Qanaqa odamsizlar o'zi? Yo'q. Ya pul bersam borasizlarmi? Pul bersam. Qarang. Hozir mashdan tur, issiqda bor, suv tashi, bittada o'chmasa. Olov qayerda bo'lyapti? Olov shu binoda bo'lyapti, o'chirmasak hozir o'zingiz ham yonib ketasiz, tutab ketasiz, hamma yoq portlab ketadi, yonib ketadi. Qanaqa odamsizlar o'zi? Mayli. Birinchi qavatku. Yo'q, hozir hamma narsa qulab tushadi, pastga qarab. Lift ishlab turgan paytda chiqib, sug'oraylik uni suv bilan, suv sepaylik, chelaylab tashiylik. Chelakni qayerdan olasiz? Topamiz chelak, chiqsanglar bo'ldi. Qarna, bitta odam bo'lsa ham qarna. Keyin olib suv ye. Bolalar chiqmasa bo'lmaydi. Uzr. Qopqon olib kel, aqchasi bor ekan. Charchab qolaman, shuncha mana shu. Sen ham charchaman. 2-3-4 qadam ekan shu. To'rt qadam. Baraka topkur, 4 qadam nariga qarab tashlasak lift turib tayyor. Lift chiqamiz, o'chirib tashlaymiz, qo'lga olib 3 tomonga uchalamiz. Hozir liftni bos. Chiq, oyog'i tik oyog'i. Sekin. Bolalar bormasa bo'lmaydi, hazillashayotganim yo'q. Ahvol chatoq, vaziyat chatoq, oxiri yaxshilanmay tugamaydi. Qanaqa bolasizlar o'zi? O'g'il bolamizlar o'zi? Ey, o'g'il bola degan shunaqa bo'sh latta bo'ladimi? Qani ketdi, yuringlar, yuringlar. Bo'linglar, bo'linglar tez-tez. Ey, bo'lib turib, yondi degan nega uchib bormaydi bu o'g'il bola degan? Ahror aka, gap so'z bo'lishi mumkin emas, tan ber. Afsuski shunday bolalar, shunday erkaklar borda, o'tiradi, nima kerak deydi. Shuning uchun shunga qarshi chiqish maqsadida bu sahna ko'rinishi tayyorlagandik. Yaxshi sahna ko'rinishi. Juda go'zal, chiroyli. Ajoyib, juda ham yaxshi. Ahror aka, bizni bir sovg'amiz bor. To'ppa to'g'ri. Shu
ko'zingizga qarab sal bizdan zerikyapsizmi debmanda. Zerikmayanim ko'p. Ozgina tanaffus qilamiz va o'rtada bir bizni tanaffus ham dahshatli tanaffus. Ayam, tanaffus qilmaganim yaxshi deysiz. Xo'sh. Bizni bir shatta singilchamiz bor. U sizning ijodingizga qiziq savollar tayyorlab kelibdi. Aha. Ruxsat bersangiz chaqiramiz. Marhamat, marhamat. Rozimisiz? Roziman. Marhamatingizga Zarmina xonimni sizni ham markaziga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, Ahror aka. Assalomu alaykum. Men sizga bir nechta savollar beraman. Xo'p. Sizlarga javob bersangiz kerak bo'ladi. Harakat qilaman, qo'limdan kelgancha. Tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Birinchi savolim. Dadangizdan necha yosh kichkinasiz? Zo'r bo'ldi. Xo'p. Buni chiqib ko'rganingizda. Hozir aytaman. Demak, 25 yosh. Jahlingiz chiqsa nima qilasiz? Ovqat yeysizmi, ushlasizmi? Yoki ishtahangiz ochilib, ovqatni paqqos tushirasizmi? Ishtaham yomon emas, bu meni kayfiyatimga bog'liq emas, bexardob yaxshi ovqatlanaman. Jahlim chiqsa, men nima deydi, jimlikni yaxshi ko'raman, alohida bir xonaga kirib olaman, gapirmay qo'yaman, mana shundan bilsa bo'ladi men jahlim chiqqanini. Qanday odamlar bilan sizday kelisha olmaysiz? Endi hamma qatori menimcha yolg'onchi, aldamchi odamlar bilan menimcha kelisha olmasam kerak, chunki ulardan har qadamda xiyonat kutish mumkin, yolg'onchilarni yomon ko'raman. Hayotda tajriba muhimmi yoki tushuncha? Endi bilasizmi, tushuncha qanaqa bo'lgan bilan baribir u sinovdan o'tmagandir, shuning uchun meni tajriba yaxshiroq menimcha. Do'stlar qachon sinaladi? Endi o'sha mashhur maqol bor, do'stlar boshga tashvish tushganda sinaladi. Yemagan somsaga pul to'ladim. Bu iborani qachon ishlatishadi? Endi qilmagan ishingizga siz aybdor bo'lib qolsangiz, sizni sababchi qilib ko'rsatishsa, ana shu paytda shu so'z ishlatiladi. O'zim ham boshimdan juda ham ko'p o'tgan. Ko'p marotaba yemagan somsalarimga pul to'laganman. Insonning qaysi fazilatlarini hurmat qilasiz? Albatta, insonni nima deydi? Avvalambor, menimcha har bitta inson mehrga muhtoj. U necha yosh bo'lishidan qat'i nazar, qanaqa darajada bo'lishidan qat'i nazar, shu mehrli insonlarni yaxshi ko'raman. Bolalikda eng yoqtirgan o'yiningiz qaysi bo'lgan? Bolalikda endi hammaga o'xshab futbol o'yinini juda ham yaxshi ko'rardik, ko'pda uni ketidan yugurib. Futbolni yaxshi ko'raman, hali ham yaxshi ko'raman futbolni. Bolalikda hali yolg'on, loplar eshitganmisiz? Ha, juda ko'p yolg'onlar. Masalan, it kelyapti, bo'ri kelyapti. Albatta, bir-birimizni shunaqa deb qo'rqitardik, bir-birimizni shunaqa deb aldardik, ishlatardik, ba'zi o'zimiz ham ishonib qolardik o'sha yolg'onlarimizga. Chunki yolg'on aylanib o'zimizga boshqa joydan kelib qolardi, rost ekanmi bo'lib. Bo'lgan. Talabalik paytingizda nima ishlar bilan shug'ullanasiz? Talabalik paytimda juda yaxshi o'qiganman. O'sha paytda televideniyaga qatnardim. 2-kursimdan boshlab televideniyada turli ko'rsatuvlarda kichik aktyor sifatida ishtirok etardim. Mehnat aybi yo'q, asosiysi nima bo'lishi kerak? Mehnatni aybi yo'q, eng muhimi halol mehnat bo'lishi kerak. Ahror aka, sizga bir shartim bor. Xo'sh. Sizni yoshligingizda it quvlamaganmi? Yo'q, rosa quvlaganda it, men tishlaganam hatto o'shancha haligacha kuchuklardan qo'rqaman. Yo'q, qo'rqasizmi? Qo'rqaman kuchuklardan. Mana sizlarga yangilik. Agar o'ch olmoqchi bo'lsangiz, kuchugingizni qo'yib yuboring degan so'zlarni aytmang ta. Bu qo'shiqni ko'ramiz. Sizga rahmat, savollarimga javob berganingiz uchun. Endi men ketdim, xayr. Aziz yurtdoshlar, ko'rib turganingiz MC Showkiz ko'rsatuvi va bizni bugungi mehmonimiz mana deb gapiradigan inson mana ana. Yangidek biz bilan birga jat qilayotgan Sabotchi ansambli. Bizni bosh homiyimiz Indining kiyim markazi. Siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Hali ham topisha olmabdi bular. Mayli. Ahror aka, sizni savollar bilan qiynab qo'ymadimi? Yo'q, mazza qilyapman. Yayrayapman. Sizlarni ko'rib ochiqan aytganda juda bir mazza qilyapman. Sizlardagi erkinlik, sizlarni o'zingizlarni tutishinglar meni bolaligim esga solyapti. Afsuski, bu paytda mana bunday imkoniyatlar bo'lmagan. Masalaga albatta faqat havas ko'z bilan qarayman. Mazza qilyapman. Rahmat. Ahror aka, mana shu bizni xoning Indining kiyim markaziga borganmisiz? Hech tashrif buyurganmisiz? Albatta, biz san'atkorlar odatda kiyimga juda ham injiq bo'lamiz. Darro rozi bo'lmaymiz, lekin haqiqatan ham Indining
o'sha savdo markazidagi kiyimlar har qanday san'atkorning ko'ngliga yo'l topa oladi. Fursatdan foydalanib hammangizni taklif qilaman, albatta boring. Hamyonbob. Lekin sifatli. Albatta. To'g'rimi? Albatta, albatta. Ham sifatli, ham hamyonbob. Endining eslab qoling. Tupato. Mana o'tiraverib zerikib ketdik. Keling, endi siz bilan bir shart bajaramiz. Uning uchun sizni studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Jon bajonidim. Ahror aka, shartimizni hozir men tushuntirib o'taman. Bilasiz, mana shu o'zi imkon shou ko'rsatuvi, Navo shou ko'rsatuvini ko'rganimda juda ham boshlovchi bo'lgim kelardi. Navo shou ko'rsatuvini boshlovchi bo'lsam, bir shartiga o'zgartirish kiritaman dedim. Siz masalan, kuyini chalardinglar, u topardi yoki sherni aytadinglar-ku. Biz bunga sal o'zgartirish kiritdik. Sher matnini teskarichasiga aytamiz. Siz topishingiz kerak. Ana bu o'zi. Qaytardim yo'q. Qaytardim o'zim boshimga tushdi. Qaytadi. Qo'shiq muallifini aytishingiz kerak va qo'shiq nomini va ikki qator xirgoyi qilib berasiz. Harakat qilaman, harakat qilaman. Juda qiyin lekin. Unda boshlasak ham bo'ladimi? Birinchi boshda sal osonrog'idan men boshlayman. Hop, hop. O'sha mendirman quvsa yo'ni kim? Ozodbek Nazarbekov. Mendirman o'sha. Mendirman o'sha. Yemishlar tolar uyiga chog'da oqshom gullar. Yana bir marta mumkinmi? Mumkin. Yemishlar tolar uyiga chog'da oqshom gullar. Tanish, tanish, juda ham yaqin ishim. Yo'riyatligi tomonidan. Nahotki, hammamiz yana bitta. Uchinchisi, uchinchisi, oxirgisi. Yemishlar tolar uyiga chog'da oqshom gullar. Topolmadim baribir. Axir bu Ozodbek Nazarbekovning atirgulim qo'shig'i edi. Gullar oqshom falak. Aytdim-a, qayerda eshitganman. Navoshov boshlovchi. Yo, endi hammasini eslab qolish ham qiyin, odatda boshlovchi edim, endi ishtirokchi bo'lish. Mayli. Qana kingsi. Bog'ida ko'ngil ochilding, sen chog'imda yoshlik gullagan men. Naho topamiz. Eng gullagan yoshlik chog'imdanmikin? Topdim. O'sha. Mayli. Ko'rmasam bo'lmas, bugun seni ertaga bo'lar bo'lsa nima? Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Nima bo'lsa, bo'lar ertaga. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Kimma, kimma, kimma. Endi buni ko'pchilik ijodkorlar aytgan, Yulduz Usmonova va Oxunjon Madaliyev ham aytgan. Aytmagan odam qolmagan menimcha. Mayli. Bedavodir dardi uning atalar deb muhabbat bu. Yana boshqa. Bedavodir dardi uning atalar deb muhabbat bu. So'zlarni matni. Mening jo'z tomoshabinlarni ba'zilar topdi. To'g'ri. Ba'zilar emas, ko'pchilik topdi. Men faqat shunchaki qo'shiqlarning matnlarini yodlab yurmayman-da, odatda. Ko'ryapsizmi? O'zingiz qanday ishtirokchidan yomon qiynaysiz. Yo'q, endi bo'ladi. Bizmas, mana bu qonunda emas. Mana boshlovchi. Mana bilmaslikka haqqi bor, lekin ularni bilmaslikka haqqi yo'q. Siz faqat o'zingizni ko'rasizmi? Boshqalarga e'tibor bermaysizmi? Mayli, qaytar dunyoda deb bo'larish bo'ldi. Nima ekan, qaysi ashula ekan? Ulug'bek Rahmatullayevning bemor qo'shig'i edi. Ana so'zini. Naqlayman dili bemor. Ana sevmas go'zal. Soray qo'shilaridan biri afsop olmadi. Mayli. Bo'laman o'lib jonim o'lma oldim mendan bo'laman ado jonim bo'lma xasta. Obo, bu juda zamonaviy she'rga o'xshayapti. Qofiyasi ham kelmayapti-ku uni. Yana bir marta mumkinmi? Mayli, sizga mumkin. Bo'laman o'lib jonim o'lma oldim mendan bo'laman ado jonim bo'lma xasta. Zo'r bo'lar ekan-a, teskarisini o'qisang ham xos. Endichi biz hozir naqoratni olsak bitta topardingiz-da, shuning uchun boshdan oxirdan oldik. Yo, bu juda qiyinchilik tug'diryapti. Men topa olmadim, shahar berdim. Mashhur shahar berdingizmi? Shahar berdim. Qaysi Yulduz Usmonova xasta bo'lma, jonim ado bo'laman. So'zlarni bilmasdim, afsus. Hayratda ko'zim ikki hayotda 5 kunlik bu. Ha, 5 kunlik dunyoda hayvonlarni ko'rdim. Yo'q. Siz faqat 5 kunligini ishtirok etdingiz. Qolganlari yo'q. Yo'q. Boshqa tengishtamiz. Hayratda ko'zim ikki hayotda 5 kunlik bu. 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda. Yo'q, nima aytdi? Bilaman. Shunday insonlarni ko'rdim. Ha, ana. Bilaman, bilaman. Abror Aziza. Bilaman, buni aniq bilaman. Hamma ham shunaqa topsangiz mayli ekan. Xo'sh, xo'sh. Qiyinroq bu, yaxshi bilsang. Sekiroq o'qaymi, tezmi? Sekiroq. Mayli. Yo'q, oynang tosh bo'lak, qirdan yoysang kokil, yo'q koshonang bo'lak. Qizg'aldog'im, qizg'aldog'im. Bilaman buni. Xo'sh. Keyingi qo'shiq. Bozorda qolganda chorasiz yuboraman deb savdomi pishmagan bir. Bu pishmas savdomi deb yuboraman Otabek Muhammadzohid. Yondirasanmi yana faqirlarni bu uyga? Kuydirasanmi? Buni o'zi aytib turibdi.
yondirasanmi? Kuydirasanmi? Teskarisiga shunaqa bo'lar ekan tez. Voy ali. Shartimizni o'zingizga o'xshagan holga dummaloq to'rga bajardingiz. Rahmat. Salomat bo'linglar. Shu bugun bizni zeriktirmaganingiz uchun sizga sovg'alarimiz bor. Kutib olamiz. Mana bir musiqa chalib yuborsa sozandalarimiz agar. Ana bo'lmasa. Kim bu endi? Qoyil, qoyil. O'zim, o'zim bolaligim. Tanidim o'zim, o'zim tanimasam. O'zim o'zim tanimasam. Bu men uchun bog'chada tushgan rasm bo'lsa kerak. Shuni qara, rasm ekan. Lekin qoyil shunchalik topib buni portret qilib, o'zimga savol qilyapsan, ochiq aytganda juda ta'sirlanib ketdim. Yoqdimi? Albatta, albatta. Sizlarga havas qilaman. Faqat bir narsani iltimos qilaman. Iltimos, yulduzlik kasaliga chalinmanglar, aynib qolmanglar. Xuddi shu bugunday kamtar, sodda holatda ketsanglar, sizlar mendan ham zo'r boshlovchi bo'lasizlar. Rahmat. Sizlarga tan berganim va xabirganimni qabul qilinglar buni. Bu Indinim kiyim markazi siz uchun maxsus sovg'a, marhamat. Katta rahmat, juda ham xursandman. Indinim minnatdorchilik bildiramiz, katta rahmat. Homiyimiz Indinim kiyim markaziga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Axir aka, siz o'zingiz bir xayrlashing teletomoshabinlar bilan. Endi biz emas, siz chiroyli qilib. Xonimlar, janoblar, bizni kuzatib oling, yayrang, yashlang, mazza qiling. Bolaligingizga qayting. Yana ko'rishguncha. Xayr. Siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda.